Maryam, Maryam, sog'inaman man sani haliyam, Maryam. Qaysi shamol uchirdi seni bu yerga? Ayamni kelganman beri. Taniyman endi. Men ham taniyman. Esingizdami, qizingizni menga bermagandingiz? Endi taqdir taqozosi bilan meni do'konimga kelibsizlarda. Voy, do'kon siznikimi? Ha. Eh, afsus. Maryam. Haliyam o'sha eski kurtkalarda yuribsizlarmi? Ha. Sovuq emasmi? Sovuq. Bizni shubalar Yevropa мех, натуральный норка dan to'qilgan. Buni kiysanglar, mazza qilasizlar. Qimmat emasmi? O'shanda qizingizni ham narxi ancha qimmat edi. Ming afsus. Boburjon, sizni kuyov qilmaganimdan ming afsusdaman. Endi o'xshamay qolgan qudalarga скидка bormi? Endi sizni kim deyay, bo'lmay qolgan onam deyaymi, xolam deyaymi? Mani eshiting, mani Imperiya do'konimda 31 dekabrgacha hamma shubalarga 40% chegirma e'lon qilganmiz. Eh, afsus. Qaniydi vaqtni orqaga qaytaraversam, sizga bo'lgan sevgi izhorimni ayta olsam. E, bora qol, endi kech. Давай, sur. Yur, qizim, baxt burgutini qo'ldan chiqardik, зато скидка ga olyapmiz, yur. Voy Bobur. Naqib yuribsan bu yerda? Bor, tualet suvini to'g'rilab qo'y, suv ketmayapti. Xo'p, bo'ladi, hozir. Kimni kurtkasi bu? Hozir, шеф im. Bo'ldi, ishladi, шеф im. Ishchilarga ayting, qog'ozni ichiga tashlamasin, ani bo'lib qolyapti.